Bizga yangi transfer keldi. Uning ismi Po'lat. U нападающий bo'lib keldi bizga. Uni narigi mahalladan 3850 so'mga sotib oldik. Qani, uni 3850 so'mga arzirmikin? Sinab ko'ramiz. Qani, ketdik. Mana u o'ng oyoq ekan, uni штрафной tepkizyapmiz. Ворота da o'zimizning ворота. Voy, бля, пушка. Qani, ketdik ikkinchi задание ga. Qani, ketdik, uni вратарь bilan birga bir chiqaramiz. Vau! Vau! Zo'r, Po'lat. Mana uni защитник bilan birga bir chiqaryapmiz. Voy, yaxshi. Hozir tayyorgarlik bo'lyapti. Ke. Qani, Po'lat? Vau! Zo'r, Po'lat. Qani, uni gol nishonlashini ko'ramiz.